sükut bosgan timtas makanda el ham jimjitlik hukm surmoqda. Mana mushu jimjitlik ichida nazarimizni og'dirishga tegishli voqealar el ham mavjud. Hikoyamizning qahramoni bo'lgan bu ayol tugab ketganiga yarim yilmi bo'lmagan mehribon yo'ldishining ro'yiga sig'inib o'ltirdi. Uning miskin, sulg'un chiroyidan, yoshga to'lgan nursiz ko'zlaridan nima qismatlar bo'layotganini bilgingiz keladigandir balkim. Biz hikoyamizni dal mushu ayol ustida davom qilmoqchimiz. Allah Teala ikimizga 8 jannat ata qilsin. Bu yezda bo'lib o'tgan kichikkina voqea bizning real turmushimizning kichikkina kartinasi xolos. Ammo insonlik psixika va tabiatimizga nisbatan aytganda bu bir kichik ish emas. Siz o'zingizning aqliy tafakkuri va axloq o'lchimingizga toyinib hikoyamizdagi bu shaxslarga qanday baho berasiz? Qani marhamat. Biz fikr birligida turib, siz bilan o'rtoqlashib boqaylik. Kızım, mahaltını tutup duran hazır paxta yıl barımız. Ben işim takıp çıkay ya.
Aras qızım, tapşırıqlarınızı işlemegen boğaydınız haqqatcan. Həmin işlep boğan ana. Ana, endi siznikiga salayımı? Oy, sizin xaltınız tuşup ketipti de. Әкелің, мана еш етей. Assalamu alaykum. Oy, aleyküm assalam. Tinchlikmi? Obdan turiblar. Paxtlaringizmi tugay deb qopdi. Yolg'iz toz japat atgan siz-a. Shu, yolg'iz bo'lgandan amalliq sizlar. Bundaq o'tayversingizmi yaxshi bo'lmaydi. Turmushliq bo'lib olgan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Yo'ldishingizmi tugab ketgil 5 oy bo'lib qopdi. Xotin kishi degan erdi yaxshi, erdi bo'lmasa yerdi yaxshi degan gap bor. Turmushliq bo'lib olganingiz yaxshi. Japadimi Men qutulasiz? bu haqda o'ylanmadim. Uning ustiga qizimi cho'ngib qoldi. Boshqalarning oldida yaxshi olmaydi. Shunga hozircha yotliq bo'lg'im yo'q. Keyinchi bir gap bo'lib qolar. Haqning gapi yomonkan. Mahaldimi so'z cho'chaklarmi oz emas. Sizmi o'z singlimdek bo'lib qolgan. Shunga sizga yaxshi bo'lsin deb mush gaplarni qilyapman. O'ylashmay bo'lmaydi singlim. G'imim yeganlarga ko'p rahmat. Keshib qoldik, men qaytay. Siz qaytmamsiz? Men sal turib qaytaman. Ma'qulmiz, men ma'g'ashtiray. Xo'sh. Bo'lodamsa xo'sh. Voy, ajab japat qapsiz-ku. Akilang-a, ko'tirish beray. Nim qilganingiz bu? Qandaq degan bir nim bu? Hay, unda qilmang deyman, opirib qo'yay. Voy, akilang-a, nimanda qoldiraysiz? Opamga chiqilib o'tma. Chiqavelang-a. Nimandaq bir nima bu? Qandaq nima ekanman? Xaltini ko'tirish beray desam, tillavatisiz-ku. Bilangiz chim bo'lib ketmasa yana chiqavelang-a, opirib qo'yay. Yo'q qiling-a. Yo'q qiling-a deysiz-ku. Sizni opirib qo'yay desam, odam tillab. Chiqing-a, opirib qo'yay, ha? Yo'lingizga minayvering. Tiqsiz bir nim bu. Ay, ag'ash ketay. Hojat yo'q. Ko'ngil bilmasangiz bo'ladi, o'zim ko'tiralayman. Nimandaq joylik qilsiz? Jur qizim. Ma'qul deb xaltingizni bu yoqqa yeyding, ha? Opamga chiqilma deyapman.
Opingizdimi yomonkansiz go. Akilanga. Ha, xapamang ha. Ha, chiqmamsiz? Yo'qol. Xo'sh. Ketiksiz. Ana, ko'nglingizni yerim qilmam. Xudoyim buyursa, yaxshi kunlarni kelib qolar. Har qachon pek charchadingiz. Issiq choy damlab beraymi, ana? Baldiroq aramay olamsiz ya. Rahmat qizim. Ana. Ana, bizni hamma odam bo'lsa qiladi ekan. Dadam bo'lgan bo'lsa bundoq bo'lmas edi. Boshqacharoq yelak kelsak bo'lmamdi, ana. Ma'qulmi, ana? Ana. Canım kızım. Bardoshlik ber. Bu kunlar o'tib ketdi. Tugay deb qaldimi qizim? Ha. Undaq bo'lsa topshiriqingizni ishlagach turing. Men un zavodiga berib uni ib kelay. Sirtqa chiqmoqchimi qizim? Men mangdimi? Maqilama.
Uni olamsiz? Ha, uni olay degan edim. Qaysi xildikisini olasiz? Uning qaysi xildikisi yaxshi? Hammasi nihoyat yaxshi. O'zingiz ko'rib beqing. U xildikisi qancha pul? 60 koy, Mauchi, 58 koy. bahasi pekli yo'q. Amal yo'q dang hamdi. Qandig'ini olasiz? Mau arzon ekan, mushni olay. Bo'pti, ixtiyoringiz. Mana pul. Mana, ochgan pulingiz. Ha. O'zingiz yolg'iz ko'tara olasizmi bu unni? Ko'tara olayman. Bo'lmasa, men ko'tarib olib beray. Bo'ldi, rahmat, ishingizni Voy, hech ajrashtirsa. yo'q. Bir mallik bo'lgandan keyin hech nima bo'lmaydi. Akilang. Sizni avar qildigan bo'ldim. Yo'q, qay. Sizni chapa qo'yib qo'ydimmi? Yo'q, qay. Bundan keyin qandaqli ishingiz bo'lsa, tatilmay davering. Bunchalik ishlarga tez tiqib ketmasangizmi bo'ladi? Bo'ladi. Keldingizmi, apa? Ha, bolam. Voy, sayohlatmisiz? Bu yoqqa. Nega qo'yma? Uyga. Ana, sen aqlab bo'ldim. Rahmat O'sha qizim. yerda o'zingiz yolg'iz turamsiz. Ana, Rostli endi qiynalib birdan o'ynab qolsiz, kirsam bo'lamdi. Bo'ladi qizim, bildiraq inib kirang, ha? Ma'qul. Bundan keyin mayli qandaqli ishingiz bo'lsa, menga tatilmay davering. Men sizga yordam qilaman. Men jinim bilan yordam qilaman. Men qarang, gap qilmaysiz-ku. Nimanchalar silkisiz odamni. Men yaxshi ko'nglim bilan da'vataman. O'zingizmi yolg'iz bo'lgandan keyin yordam qilsam nima bo'ldi? Menga bunchalar olib ketmang. Anang uyda bormi? Ba. Endi sizmi yolg'iz bo'lgandan keyin men shu yaxshi ko'nglim bilan sizga yordam qilay da'vataman. Qandaqli ishingiz bo'lsa qarang. Menga davering. Men mana har qanday ishingizni jinim bilan qilib beraman degan sizga. Qandaq? Shunga endi menga bunchalar qilib ketmang, ha? Voy, tova. Voy, xo'shnam, qandaq ahvolingiz? Sizga obdan bir ishni Nima ish bo'ldi? Bo'ling tez. Bo'ldi, so'ramay tez bo'ling. Nima ish bo'lgandi? Qani bilasiz. Bo'ling tez. Sadi nima ishdi? Unda Qo'limni qaytam deyman, unda qilmang. Sizmi unda qilmang deyman. Nima ish oldi? Bo'ling tez. Ko'ringmi qaromatlarni? Unda qilmang. Nima qilyapsan? O'tama yoqqa. Menga bu so'qqaskina. Yerda. Sen bicha o'tib ketgan bir nima. Chiq bu yoqqa. Menga Opamni urma. Rasva buzuq. Endi bu menga mening yerim qolganmidi? Qanday degan nomusni bilmaydigan nemisan? Ha? Opamni tilama. Chichingda yuring bo'lib qilsam emas. Kim ko'rib qoldi meni? Opamni tilama. Opamni tilama. O'tan yeri. Opamni qilsizlar. Nima? Ha? Ayta. Nima qilsam? Shu emasmi? Bu topshaqcha ellarimizni yo'ldan chiqarib buldiga o'xshaydi. Ya aytagmigan? Bu yuzi qilin. Endi bu menga mening yerim qolganmidi? Opamni tilama. Seni bordigan yeringa opamsan bana. Bu buzuq paskina. Bu menga mening yerim qolgandi. Nima sizga tushundim? Nimani tushundirsan nimani? Tushundirgak nima bor yana? Nimani tushundirsa paskina? Unda qilmas, hadi bo'ladi. Ay, men turasini adamni yili bermadi.
Nima o'zini izdini bilmaydigan, ta uni bulishib ketganini. Qo'lim qo'shib turib, nomusga salmonni mushundaq ishni qilishdan. Men sizga tushundiray dedim. Nimani tushundirsan, nimani? Yana tushundirib nima qoldi? U nomusini bilmaydigan paskina, ta tushundiray dedi odamning nomusini keltirib. Mushuni qilchi o'lib olsang amanda. Hasva, paskina. Odamning nomusini keltirib, ha deb qilmay pasi o'zini bilmaydigan. Uni da erkaksan amanda, ya o'lib olsang amanda berib. U paskina buzoq. Asiqni qolganmiding ya? Mening erim topmasa chiqmay qoldimi sana? Unda qadam qo'chiqsan xato ish qilmadim. Sen xato tushunib qapsan. Qanday xato tushunma? Ha? Yana qanday tushunsan bo'ladi? Bunisini bilmaydigan. Bugun sen o'zingni ko'rsatib qo'ymsamchi, seni yutmaydi. Opamni to'lama. Umayni bulg'ab yurgicha boshqa kelsan olmaydi. Ha? Opamni to'lama. Sen buzuqning dastidanchi bizga kun yo'qmi? Bolamni sen boqqa Bo'ldi, bo'ldi. Nimada bo'ldi qilgan, nimani? Ha? Nomus qilmay mushta ish qilishdan o'lib olsam bo'ldi paskina. Qilavatdi men bu yerdan chiqib ketaman. Mana Qilma bo'ldi. mana Qilma. bu paskini buzuq. O'zimni ko'rsatmaydigan bo'lsam sana. Patigil bo'ldi. Rasva. Bu yoqqa kelaqini. Ha? Degine? Bo'ldi. Şundap qilib Bo'ldi. Bizcha buni a mahal kadrlarga aytayli. Juma? Sen nima ko'rsatding menga? Shular ber. Sazay qilmaydigan bo'lsam meni. Ana, bo'ldi sig'ilmanga. Ana. Yig'ilmang deyman. Ana. Bugün nima ish qildingiz? Nima qiliq bu endi, ha? Bu mahallada odamni turg'izamsiz qandoq, ha? Sizdek er yo'q ayollarning oilasi qiyinchiligi ko'p. Buni biz tushunamiz. Shundaq bo'lsa-mu, bundaq sachlikni qilib yurmisiz bo'ladi. Bugün nima ish qildingiz? Bayatdan qo'shningiz ustingizdan shikoyat qilib kiribdi. Men hech nima qilmadim. Xato tushunib qopti. Hech nima qilmasangiz, haq bizning uyga kiramdi. Qachonlik qarsa sizning ishingiz. Bizni xotirjam qo'ymadingiz. Balangiz cho'pcho'ng bo'lib qolganda buning oldida sat emasmi? Xalq olam ichida nima satchilik bu? Yana nimaga yig'laysiz? Qiladiganni qilib bo'lib. Ha, siz haqning yo'ldan chiqarguncha vaqtida yotliq bo'lib, xotirjam turmush kechirmamsiz. Bundaq ketaversangiz, mahalla komitetidan sizni ayrim o'ylashmasak bo'lmaydi. Siz mushaqda opta o'ynab beqing. Men yana kirmanjimi? Xo'shamsa. Deganlarimni esingizda tuting, ha? Hey adaş, ağladın Ağlını apsın deymen, ya al tekni. Ne bo'pti? Hey, nomus qilmaydigan satlashib qara. Haqning erini buzib yuribdi. Shundan ishtirom aytik fasimanda deyman. Tov deyman. Qara bolasini cho'p-cho'ng qilib turdi. Tova. Qizimi cho'ng bo'lsa onasini do'raydi haqiqatan. Tov qilaylikmi bizning bolalarimiz ba'dan. Qarangni. Tova. Erimizni ansirsak bo'lamiki? Bu bir nima ham yosh, ham chiroyli. Qaysi akish aldamaydi deysa. Voy shu. Shorshur otkiradsa, jimqib tezroq yo'qolsa emasmi? Qiyroq birasiga olsun tegvazmaydi. Shuni degina. Qizim Allarimizni hazirlaysak o'qdakchimi otash? Shu erim chim tutda. O'ltiribsiz-ku qizim. O'g'li sizni tillovatida ana. Bo'pti qizim, ularning qaringiz o'msin. Jiroq baxtimizni teraylik.
Nomus qilmaydigan satlashib qara. Shundan bir tarafga ketib aydik bo'lsin deyman. Qarangni. To'g'ri. Erimizni ansirsak bo'larmiki? Bu bir nima ham yosh, ham chiroyli. Qaysi akshi aldamaydi deysa. Shor optiraysa, tezroq Ha. Kira. Qandaq ahvoling? Xudoga shukr, o'lta. Uzun bo'ldi ko'rinmaysan. Şoň özüm yo'qlab keldim. Ya bizning uyg'im barmasib. Bejazim yo'q. Nim bo'lding? Menga degini. Yani nim bo'lsam bo'ladi. Men nima qildim? Nimancha vaqiraysan? Hammasi sening ishing. Voy nim bo'ldi? Nagil bo'lsam sening gaping nima qilib yuriysan? Do'stigami sendek bo'lamda? Men sen zot nima qilibdiman? Gapning ochiqini qilsangchi. Yani qaysi ochiqini qilma? Erim bilan nima ish qilishding? Nima? Sen mening eng yaqin do'stim turibmi? Sen menga ishonmamsan? Do'stiga sendek bo'lamda? Nimaga ishonma? Nagil bo'lsam sening gaping hammasi sening gapingni qiladi. Yo'lishimni haqida qasam qilib beray. Men hech nima qilmadim. Qo'y unda qasamlaringni. Haqlarning hammasi nagil bo'lsam ehtiyot qiling deyishdi. Do'stiga sendek bo'lamda? Boshqalarni olsam sen erimni deb men bilan olishibsan. Endi sening yana nimaga ishonma? Hey, ersinib ketgan bo'lsam, men desang olmamdimi? Tibretim emasmi dedim bo'lmasin? Sen bir ayol kishtirib meni tushunmamsan. O'zingni to'liq oqlayman deyman. Men texi seni bo'lsam tushundi deb ketdikaman. Bundaq deyishni faqat o'ylamabdiman. Sen o'ylamagan ish texijiq. Shamol chiqmas daraxtning shimdi. Bularning hammasi rost. Bo'lmasa hamma odam shundaq damda. Birining yolg'on bo'lsa-mu, yana birining rosti. Hech gapdan hech gap yo'q. Hamma odam shundaq damda. Chiqay uydan. Sendek nimaning bu sig'amni bulg'ab yurishini xohlamayman. Ikkinchi uyimda siz uchunma. Yo'qol. Ana, pek usab ketdim. Usab ketdingizmi, qizim? Oyoqda suv bor. Chiring. Meni o'ltiring, qizim. Ana, sizmi içeceğim? Ana, baklan kılcık diyerdik ha? Ha, kızım. Az kaldı. Ana, karana bir meskili vatıdı.
Yülep qo'yaylik juring'a. Ya qizim, masalan desak bo'lmaydi. Juring'a. Juring qizim, bu yerdan ketaylik. To'xtang ha. Qo'limni qo'yib ber. Men bilan nimada qilsiz? Qo'limni qo'yib ber, Arakash. Nima qilmoqchisan? Meni qo'yib ber. Men bilan barmas. Odam bormi? Yo'qman deyman. Yo'qman. Arakash. Meni qo'yib ber. Meni qo'yib ber. Meni tez bo'lar. Vurmang, vurmang. Qo'yib ber. Nefre. Buna. Hey, qo'lingni tot. Nima qilmoqchi? Kimdir boshqalarni bozor qildi. Nomus qilsamamdi. Mana boshqalarni bozor qildi mana. Mana sana. Nemni boshqalarni bozor qilganini bilan ko'ray. Urib o'tamsan meni. Mana sana. Sen tig meni urib o'tamsan. Qarab tur ha. Men senla ayrim hisoblashib olma. Yo'qol. Qandoq degan? Ama ben qo'rqib ketdim. Bo'ldi. Endi qo'rqmanglar. Yana kasmani men bor. Hech nima bo'lmagan siz songlama. Rahmat sizga. Hech qisi yo'q. Buningdan keyin mana men bor, hargiz qo'rqmanglar. Har qanday ishinglar bo'lsa, men sizlarga yordam qilaman. Amsi men etizga berib ishimni qilay. Shunda qilaylik, bo'lamdi. Berib, toza bir o'ynab kelaylik. Ma'qul, basaq boraylik. Demisimi uzun bo'pti ekan, bu yoqliq o'tmagili. Sizmi ishlayman deb bakli jafo tortib ketyapsiz. Siz uyning ishlarini qilsangiz,
etiz ishini o'zim qilsam bakmi yaxshi bo'ladi asli. O'zingiz yolg'iz qanday qilib olaysiz? Bundan keyin siz etizga kelmang. Undaq desangiz qanday bo'ladi? Uyga ketib, o'qishtirib bir lag'man etkashtiramsiz. Ma'qul. Voy, nega mangdingiz? Ay, to'xtanga gap qilayotganda ekan. Bo'ldi qiling. Ay, boshqalarni bo'pti to'nimang. Bizda kadrlarga qarabmi qo'ymay mangabsiz? Ay. Mana ish ishlaringiz bo'lsa bizga haytil da'vatmamsiz deyman, o'zingiz jafo tortib qilib yurguncha. Kiring. Motosikletimga meni bilan sizdan opirib qo'yayman. Ha, kiring. Ay, bo'ling-a. Motosikletimga meni bilan sizdan opirib qo'yayman. Voy, kiring. Qo'limni tutmang. Voy, endi meni to'nimas bo'lib ketdingizmi? Suvlaringizni, boshqa o'bu ishlaringizni mana men hal qilib beryotgandiman. Endi kelib meni to'nimas bo'lib qoldingizmi? To'g'ri. Ay, o'zingizga undaq jafo sag'icha. Ma'qul deb gapimga kirmamsiz deyman. Motosikletimga meni bilan olib qo'yay. Bo'ling-a. Ay, bo'ling, ammo boshqalar ko'rib qolsa sep turdi deyman. Ha, kiring. Erkin odam bo'lgandan keyin nimidan qo'rqsiz deyman. Bo'ling-a, yolg'ondan turmushni qilsiz qanday bo'ladi? Endi jon mushunda qo'ygandan keyin shu jonga biqib ish qilgan gapkanda. Amali yo'q. Voy, to'la odamni gapga sanmay bir gachilib minmamsiz motosikletga. Siz xizmatingizdan foydalanib mushunaq ishni qilsangiz bo'lamda. Men ayolingizga hamma ishni birdan deyman. Oy, undaq demang bo'ldi. Men sizga gap qilmagan bo'lay, sizni ko'rmagan bo'lay. Siz meni ko'rmagan bo'laman ketay. Hey. Bu olamda yaxshi odamlarmi bormidi? Menga bu jahon nemancha torliq qiladigan. Agar ash qizimni demisam, mehribon yo'ldoshimning yiniq ketgan bo'lsam, nima degan yaxshi bo'ladi? Xayr. Bu kunlarga shukr. Ama keldingizmi? Yerib ketgansiz ama çay damlab beraymi? O'zingiz ichdingizmi qizim? Yo'q texi. Juran birga ichaylik. Hey, to'xta! Xalqning gapiga ishonmab ekanman. Azaldan buzoq birdimi ekansan? Uyda borayotganmi? Qanjiqsanmi? Hey, mening erimga chaplashmoqdek bo'ldingmi texi? Ha? Gap qilmamsan buzoq. Aytib kun kelsa mening erimga qarshi turganga yurganga deb cho'ng'ab ketmasin. Niyatran qanjiqsanmi? Hey, resva! Men sen gap qilyapman, gap qilmaysanmi? Yo'qligini tushum. Men ishnim qilsam nima ish qilib ayiblaysiz? Men ayibladimmi dixsini? Ularning aytak sağımamda. To'y qildisa to'y qilmaysan. Mush mahalga hamma odamni o'zing topib, nima qilmoqchisan? Men ishnim qilmadim. Hammani qilgan sen buzuq. Xalqning aylarini ozurg'ini bilmaydi da'vatamsan, ha? Mening erimga nima deding? Xalq ko'ribdi-ku. Shu etizimni tap-tapmay oldin to'sibsizmi? Sen o'zingcha bek kerib ketgan o'xshamamsan, ha? Mencha seni men yaxshiroq bu to'y qizimsan, hisob emasmi sen aytib qo'yajimi? Hey, nima qilyapsiz? İlgisi yo'q deb shundaqmi bo'lsa qilamsiz?
İgilsi yoxlamda bu bir nimene? Ne demekçisi? Mahallidagi erlarning hammasini o'zimdan kelib yuradigan emasmi bu buzoq? Tezlik gap qilsangiz mamda boshqalar qarchaplamay. Erimga Bu chaqchaq shundoqmi gap qilamsiz? O'zingizning erdan ko'mamsiz. Onu. Erim emas, hamini qilgan mush bir nima? Xudni odamga gap qilib. Tezlik gap Va qilib. aldashmag'ansiz. Voy, bo'g'iq qiling ha. Unda qadam aytak sumamda bu rasvo.
Hemen kişilerini yoldan çıkıp oldu. Küçüğüm desin değil mi? Eringizni shundoq yaxshi odam deb qoldingizmi? Mahalledeki hemen adam şundak deyişvatı doğamsa. O'z ko'zingiz bilan ko'rmagansiz qachon? Hoşnam körüptüke, adı ustul uyum kırıp dedi. Bo'ldi, yolg'on gap qilmagan. Haqning gapiga ishongan bormi? Haqning gapiga Ishongan ishonib, qilasiz. boshqalarni xo'rlasangiz Oo, qanday şu bo'ladi? tep verin ha. Qandoq degan? Ne rahmet dedi. Bana kızım. Resva buzuk. Qamlashmagan xotinkina bu. Tasimi bir. Bo'ldi. Ko'nglingizni yerim qilmang. Siz jalliq bo'lin qarang. Bundoq yuvashtirib bersangiz hamma odam sizni bo'lsa qiladi. Bekada nikoh haqni qurbon olmoqchimisiz? Ko'nglingizni yerim qilmang. Bo'ldi. Bo'ldi, singlim. Sizmi yig'lamang, ha? Yig'lamang. Rahmet aka. Nima qilg'indi deyman bu haqni? Tova. Bir eriqning suyini ichib turib, bir-birini g'ajashqini nima desak bo'la? Hey, tova. Bo'ldi, yig'lamang. Uyingizga kirib keting. Bu kunlar o'tib ketadi. Har qanday ish bo'lsa, bardoshlik bering. Ko'nglingizni yerim qilmang. Undaq bo'lsa, men chiqib ishimni qilay. Bir ish bo'lsa meni chaqirasizlar. Rahmet sizge. Bundan keyin men hargiz qo'rqmanglar. Har qanday ishinglar bo'lsa, mana men yordam qilaman. Emas men etiz g'arib ishimni qilay. Tuzuk gap qilmamsiz, boshqalarga qarchaplamay. Bekada nikoh haqida qarchaplagingiz nemisi? O'zingizning yerdan ko'mamsiz. Şu emes mi? Bu tapşakçı ellerimizi yoldan çıkıp bulduğuna okşaydı. Ya ertekmegen? Bu yüzü kılın. Ben sizge düşendirey dedim. Nimini düşendirsen nimini?
rivoyat qilinishicha, Sulaymon shohning o'ziga ustiga bu kunlarni o'tib ketadi degan so'z uyulganmish. Mana mushu so'z bilan o'ziga tasalli tepib kelayotgan bu oq ko'ngil, sodda, bechara ayolning kulfatli kunlari asta-asta oxirlashishga boshlagan bo'lsa-mu, yanada bir qism g'ayvatxo'r, ishitmijaz, nodon kishilarning fitna fasadlaridan xoli bo'lolmadi. Qadamda bir haqoratga, xo'rlashga uchirdi. Qarang, ular hali ham xuddi osh qolgan lolma ishti so'ngak g'ajigandek bu bechara begunoh ayolni g'ajashmoqda. Ammo oq ko'ngil, jigarlik yigit Yulg'unjon ismi jismiga xos yulg'un ro'yi bilan yetilgan, mustaqil axloq qarshining kuchida ko'krak kerib chiqib, bu ojizaga insonlik hissiyotini ifodaladi. Lekin Yulg'unjonning buning uchun qanchalik badal to'laydiganligini hikoyamizning davomida bayon qilmoqchimiz.